Qani Jim? Meni ismim janob Abigneyl. Abignali emas. Abigneyli ham emas. Abigneyl. Kechirasiz, ismingiz nima? Frank. Frank, o'quvchilarga yuzlanib, 5-dialogni o'qi. Donsler pays Q, press Q, Toot Lamont, set. Oldimga odam yuborib, vaqtincha dars o'tib bering deyishgandi. Bu yerda faqat men dars o'taman. Nega o'qimayapsan? Janob Abigneyl, Abigneyl xonim, gap o'g'lingizni maktabga qatnashi haqida emas. Afsus bilan shuni ma'lum qilamanki, o'g'lingiz o'zini o'qituvchi qilib ko'rsatgan, uyga vazifa bergan. Kecha o'g'lingiz ota-onalar uchun majlis chaqirib, fransuz novvoyxonasiga ekskursiya uyushtirmoqchiligini ma'lum qilibdi. Gapimni tushuntira oldimmi?